Umringlarda bironta qizni yaxshi ko'rganmisizlar? Bunday bir yuragida duxu bor bolalar. Yaxshi ko'rganmisizlar? Birontasini yoqtirib qo'yganmisizlar? Tasavvur qiling. Tasavvur qiling. Mana o'ngostingizni prostak ishlashi bu qoyil qolarli darajada da bu. Agar siz qaysidir qiz bolani yaxshi ko'rib qoladigan bo'lsangiz, sevib qoladigan bo'lsangiz, o'shan bilan munosabat o'rnatishni boshlaydigan bo'lsangiz, shuni ko'zingiz yumasizda nima qilsam bo'ladi aynan men o'sha qiz bilan uchrashish uchun. Nima qilsam bo'ladi o'shan bilan to'qnashish uchun, nima qilsam bo'ladi men ana shu qiz bola bilan qanaqadir munosabatga kirishishim uchun deb turib o'ylab ko'rganmisiz? Va o'ylab ko'rganingizda qanaqa bir neobichni ajab tovur bir ideyalar hayolingizga kelganiga e'tibor berganmisiz? Ming xil shunaqa rejalar keladi buni boshida o'tkazgan bo'ladi. To'g'rimi o'g'il bolalar? Nima demoqchiman? Ya'ni bu yerda to'yga pul topilyapti. Qiz bolani misol uchun sevib qolsang, o'shanga yaqinlashgani yo'llar, imkoniyatlar. Ya'ni oldin hayolingizga kelmagan qanaqadir bir yo'llarni topa olyapsiz. Nimaga? Chunki siz o'ngostingizga eng kuchli buyruqni berdingiz. Ya'ni nima bo'lsa bo'lsin, aynan o'sha qiz bilan uchrashishni, yaqinlashish munosabatda yaqindan munosabat qurishni yo'lini top dedingizda, shunaqa yo'llarni chiqaradi. Endi bitta kamchilikni aytaymi? Endi kamchilikni aytadigan bo'lsam, biz aynan o'sha yo'llarni o'zimizni orzu maqsadlarimizga nisbatan qo'llamaymiz. Qo'llamaymiz o'zimizni orzu maqsadlarimizga. Katta-katta orzularni qo'yib yormaymiz, katta-katta maqsadlarni qo'yib yormaymiz. Kichkina narsani qo'yamizda umrimiz o'shan bilan o'tib ketib qolyapti. Bitta uy, bitta mashina, bitta xotin bo'lmaydi, mayli. Yetmasa ikkita xotin. Bo'ldimi shun bilan hayot tugaveradimi? Qanchalik katta maqsadni qo'yadigan bo'lsak oldimizga, bizga imkoniyatlar ham shunchalik ko'p ochiladi. O'shaning uchun avvalambor biz qanday qilib masalan ko'proq pul topish mumkin? O'ylab ko'ring. Agar sizga ko'p pul kelmayaptimi, demak muammo sizda. Muammo pulda, siyosatda, karantinda emas. Lekin aynan mana shu ko'p pul topishini o'zini o'ylagani qo'rqadiganlar bor. Men buni judayam ko'plab o'zimni tajribalarimdan misol qilib aytayapman. Aytishimki, Tohirjon, qon qildingiz, qachon qarasa pulga taqiz, qachon qarasa pulga taqiz. Chunki biz materialni dunyoda yashaganimizdan keyin bizning orzu maqsadlarimiz hammasi bu yerda pul energiya sifatida rol o'ynab beradi bu yerda. Agar siz pulingiz bo'lmasa, ota-onangizni kim hojiga boradi? Agar siz pulingiz bo'lmasa, kasal onangizni kim davolaydi? Agar siz pulingiz bo'lmasa, ana u tug'ilgan go'dak farzandingizga kim qaraydi? Kim yaxshi ko'rgan o'yinchoqlarni olib beradi? Islomda ham, mana shu dinimizda shu oila boqish, ro'zg'or tevratish, mana shu pul topib parvarish qilish, ota-onaga qarash bu bizga farz. Pul topish farz. Pul muhim ahamiyatga ega emas, unaqa bunaqa degan odamlar chuchvarani xom sanabsizlar. Pul topmagan odamni shukrlar odamni shaxsan aytayapti mana. Pul topish farz, yigitlar. Pul topishlik Allohning buyrug'i. Pul topmagan erkak katta gunoh qilayotgan bo'ladi. Gunohkor bo'ladi deyapti. Tasavvur qilyapsizlarmi? Gunohkor. Nimaga gunohkor bo'ladi? Pul shunchaki pul topmagani uchun emas. Pul topmaganingizdan keyin ota-onangizga qara olmaysizmi? O'zingizni farzandingizni orzu maqsadlarini amalga oshira olmaysizmi? O'zingizni kasal onangizga yordam bera olmaysizmi? Mana shunday kachoy bo'lmaysizmi? Lekin aynan o'sha kerakli paytda kerakli summani topa olmadingizmi? Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini.
xuddi o'sha bo'ladi.